Mesela hazır ki günde bilemiz, benzinin narxi oshib ketdi. 95 degani 10 ming so'mdan oshib ketibdi. Endi qimmat to'g'rida tan olish kerak. Shuning uchun buni axir eshitib, mana bu Tikoda yuradiganlar ham o'z mashinasiga gaz balon qo'ydiryapti. Bo'lmasam Tiko o'zi qancha benzin yeydi. Endi qimmat to'g'risi. Bir akamiz ham mana shu benzin oshib ketgandan keyin tez yordam doktorga telefon qilibdi-da. Alo, tez yordammi bu? Ha, tez yetib kelinglar. Mana xotinim palakat. Baklashkadagi benzinni naftga deb ichib qo'yibdi. Ha, bekitib qo'ygan undan ko'ra men bekitib qo'ygan aloqimni ichsa bo'lmasmidi? Yoki men bu Rossiyadan olib kelgan viskimni ichsa bo'lmasmidi? Kelib-kelib benzinni ichadimi? Endi oddiy benzin bo'lsa ham mayli, 95. Shu tezroq kelinglar. Nima qilyapti o'zi xotiningiz hozir benzinni ichgandan keyin deysa, nima qilardi? Ha, shu uyda ichida bilan u yoqdan bu yoqqa menga qo'yib, bum qilib yugurib yuribdi. Xavotir olmang. Benzin tugasa o'zi to'xtab o'chadi. Tushunmadim, nima degani u benzin tugasa o'zi to'xtab o'chadi deysiz? Keyin men benzinni qayerdan olaman? Tez kelinglar. Ichini yorasizlar, boshqa narsa qilasizlar, qolgan benzinni menga olib beringlar. Menga hozir xotinga ko'ra benzin muhimroq degan ekanda. Shuncha nima qilamiz endi? Benzinni har bir tomchisi ham hozir pul bo'lib qoldi, to'g'risi. Ağır petle o'zi to'g'risi narsa umuman o'zi mashina haydash foydasi ham qolmadi-da. To'g'risi. Umuman mashina haydash foydasi ham qolmadi. Yaqinda bir o'rtog'im mashina oldi-da, xursand mashina olgan, nihoyat mashina oldi. Uni ham bechora avtosalonga pul to'lab 1 yil deganda mashinaga erishdi. Xursand, men ham mashinali bo'ldim deb uydakilarini bir xursand qilay, mashinamni o'tkazib bir Buxoroga olib borib aylantirib kelay dedi-da, Toshkentdan Buxoroga olib borib aylantirib xursand bo'lib keldi. Shu keldi, orqasidan bir chiroyli bir varaqda bir xat ham keldi. U xatda yozilishicha, hurmatli haydovchi, biz sizni tabriklaymiz. Siz Buxorodan Toshkentga kelguncha bironta ham radarlarni o'tkazmabsiz. Hammasiga tushibsiz. Juda ham chiroyli rasmda chiqqan. Bu rasmlar siz uchun bir umr esdalik bo'lib qoladi. Abadiy xotirangizda qoladi. Shunday ekan, biz sizni 13 million jarima bilan tabriklaymiz, yozib yuborishdi. 13 million bitta bo'lib kelganiga 13 million ishtirok to'lanib ketdi. Endi uni qanaqa qilib to'ladi? Olib chiqdi mashinasini, sotib borib ishtirok jarimani to'ladi. Bechora mashinani sotganiga ham xursand edi. Qarang, ikki marta xursand bo'ldi-da u. Mashina olganidan ham xursand bo'ldi, mashinani sotganidan ham xursand bo'ldi-da. Qutuldim deb bo'ldi. Sotib xursand bo'ldi-da. Lekin sotganda ko'proq xursand bo'ldi o'zi. Endi haqiqatan tan olish kerak. Mana shu uzoq yo'lda yuradiganlar biladi. Mana shu yo'lda daraxtdan ko'p hozirgi kunda radar. Mana ilgari masalan daraxtni ko'p bo'lardi-da. O'zi daraxtdan ko'p radar. To'g'risi. Shuning uchun hozir o'sha uzoq yo'lda yuradiganlar to'rttami beshta mashinasi bo'lsa ham o'zini mashinasida borib kelmayapti. Yo poyezdda boryapti, yo samolyotda borib kelyapti, yoki yo'lni mashinasida. O'zini mashinasida yurmayapti hozir. Chunki bir ikki marta yurib, kapangado bo'ldi. O'shandan keyin tavba qildi, mana ko'pchilikdan eshitdim-da. Ulardan shu bitta foydalanilgan tomon bitta yo'li bor. Shu ularni shu ichidan bitta yaxshisini bir tanlab, mana O'zbekiston futbol terma jamoasiga murabbiy qilib qo'ysa, o'shanda terma jamoamiz aniq jahon chempionatiga chiqadi. Yo, to'g'ri chiqadi. To'g'ri, u deputat futbolni tushunmasligi mumkin, lekin ularda otamni ishontirish qobiliyati bor. Ularda shu narsa kuchli, ularda tug'ma talant. Shuning uchun ham deputat bo'lib yuribdi. Shuna murabbiy qilib qo'ygandan keyin yarimta deputatdi. Futbolchilarni hammasini shunday yig'adi-da, hurmatli futbolchilar deydi. Futbolchilarga qarab qo'lini ko'ksiga qo'yib gapiradi. Ular endi o'rganib qolgan qo'lini ko'ksiga qo'yib odamni ishontirishga. Agar deydi, jahon chempionatiga chiqsak deydi, har bittalarizga 1 million dollardan beramiz deydi. Bu gapni eshitib bizani futbolchilar ko'zlari chiqishni boshlaydi.
راست بید شنیدم من مینگی شنیدید که این هر بیت لرز گه بیت دان کوارتیر ماس بیت دان دوم بیاد است تاشکین سیدی دان من اشون دوم لکور لیپ تو که همه سلاری که بودن دید که این دید هر بیت لرز گه اون تدان تخویی بیام است دید من اولیمپیا چمپیون لرگی بیت دان بیش تو سلیگ اون تدان بیام است من گه شنیدید شانترد Deputat gapirsa futbolchilarimiz ishonadi. Nima 35 million xalq ishongandan keyin nima 11 ta futbolchi ishonmaydi. Ana keyin bizning futbolchilar jonini Jabborga, kerak bo'lsa G'apporga berib nima qilib bo'lsa ham jahon chempionatiga chiqadi. O'ligini tashab bo'lsa ham jahon chempionatiga chiqadi. Chunki bunaqa narsalarni eshitgandan keyin nima qilib bo'lsa ham chiqadi jahon chempionatiga. Chiqqandan keyin futbolchilar aytadi. Mana chiqdik deydi. Mana biz va'damizni bajardik deydi. Endi qani bizga va'da qilingan narsalar qani? Desa shunda deputat aytadi. Hurmatli futbolchilar deydi. Yana qo'lini ko'ksiga qo'yadi. Kattaroq qilib qo'yadi. Hurmatli futbolchilar deydi. Biz deydi, hozir shuni harakatadamiz deydi. Tunni kun uxlamasdan mana shu sizlarga mana shu va'da qilingan narsalarni olib beraylik deb uxlamasdan harakat qilyapmiz deydi. Shu gaplarni gapirib, ularni ishontirib, sabr qilishga o'rgatadi. Mana shuncha xalq sabr qilyapti-ku ularni gapiga. Nahotki futbolchilar sabr qila olmaydi. O'rgatadi ularni sabr qilishga. Keyin shu bilan oxiridagi ularni o'zi ham to'g'ri tushunadi. Qarabsizki, zato O'zbekiston terma jamoasi jahon chempionatiga chiqadi. Shu bilan olam guliston, yashasin O'zbekiston.